Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Muhtaram Qur'on muxlislari, Qur'on shaydolari. Mana Alloh subhanahu va taoloning marhamati bilan Qur'on tartili darsligining so'nggi darsiga ham yetib keldik. Bugun darslikning 25-chi darsini o'rganamiz. Bu darsda o'rganadigan mavzuimiz vaqf qoidasi hisoblanadi. Darsdagi tayanch so'z va atamalar quyidagilar. Vaqf, vasl, vaqf alomatlari. Fatha tanvini, to'garak ta, sukun. Tanvinlar, harakatlar, mad harflari. Bizga ma'lumki, vaqf deb qiroat mobaynida biror so'zda to'xtash, biror kalimani tugatib to'xtash yoki umuman olganda qiroat mobaynida to'xtab nafas olishga vaqf deyiladi. O'zbek tilida so'z o'rtasida tinish, to'xtashning so'zning talaffuziga, uning shakliga va boshqa jihatlariga hech qanday bir ta'sir kuzatilmaydi. Masalan, to'xtasak ham to'xtamasak ham so'zlar bir xil o'qilaveradi. Lekin arab tilida vaqf sababli so'z qiroat mobaynida to'xtash sababli so'zlarda biroz o'zgarish yuz beradi. Vaqf faqatgina so'z oxirida bo'lishi lozim, so'z o'rtasida qilinsa bu haligi majburiy holatda qilingan vaqf bo'ladi. Masalan, yo'tal ketib qoladi, aksa urish mumkin yoki boshqa bir sabab bilan to'satdan so'z o'rtasida to'xtab qolinsa bunga hech qanday qoida yo'q. Lekin aslida to'xtash so'zni tugatib to'xtash vaqf deyilgani uchun mana bunga doir ayrim o'zgarishlar va qoidalar bor. Biz avval istisno holatlarni zikr qilib, so'ng umumiy vaqfdagi umumiy o'zgarish haqida ma'lumot beramiz. Vaqf qilinayotgan so'zning oxiriga ko'ra so'zlarni 3 turkumga ajratish mumkin. Birinchisi, vaqf qilinayotgan so'z qo'sh fatha an tanvini bilan tugagan bo'lsa, bunday o'rinda o'sha tanvindagi nunni anglatib kelayotgan ikkinchi harakat o'qishda tushirib qoldiriladi. Natijada cho'ziq unlining yozuvdagi ifodasi paydo bo'ladi. Ya'ni madli alf va alfiya ya harfi yuzaga keladi go'yo. Va xuddi ana o'shanday, ya'ni madli alf yoki alfiya ya yozilgandek qilib so'zni yakunlanadi. Mana misol, dars jadvalida siz u misolni ko'rishingiz mumkin. Vaslda o'qilganda yozilishi ham shunday. Vaslda o'qilsa to'liq o'qiladi so'z. Masalan, abadan so'zi. Agar shu so'zda biz vaqf qilmoqchi bo'lsak, unda tanvinni yechib tashlaymiz. Ya'ni an tanvinidagi ikkinchi fatha, nunni anglatib kelayotgan fathani tushirib qoldiramiz. Natijada so'z abada bo'lib o'qiladi. Ikkinchi misol. Ikkinchi misolda fatha tanviniga ya harfi tayanch bo'lib kelyapti. Bunda ham tanvin tushib qolsa ya alfiya yaga aylanadi. Shu bois to'xtashda musamma deb xuddi alfiya yani o'qigandek vaqf qilinadi. Uchinchi misol, hamza harfi bilan tugallangan so'z samaan so'zi. Agar biz bu so'zni keyingi so'zga qo'shib o'qiydigan bo'lsak, vasl qiladigan bo'lsak, samaan deb davom etib ketamiz.
lekin vaqf qilmoqchi bo'lsak sama deb vaqf qilamiz. Garchi bu yerda alif yozilmasa ham lekin xuddi alif bordaqa cho'ziq alif bilan to'xtaymiz, vaqf qilamiz. Sababi tanvin o'rniga kelgan, tanvinning o'rniga kelgan evaz vaqfda, ya'ni an tanvini o'rniga kelayotgan evaz vaqfda alif bo'lish kerak. Ana o'sha qoidaga ko'ra, garchi hamzadan so'ng hamzaga qo'sh fatha qo'yilganda, an tanvini qo'yilganda alif qo'yilmagan bo'lsa ham, biz vaqfda xuddi alif bordaqa cho'zib to'xtaymiz. Ikkinchi tur so'zlar vaqfda o'zgarish topishi o'ziga xos bo'lgan so'zlar, bular to'garak ta bilan yakunlangan so'zlar hisoblanadi. Bizga ma'lumki, to'garakda ha harfi ustiga ikki fatha qo'yish bilan, ikki nuqta qo'yish bilan yasaladi. Vaqfda to'garak ta'ning harakati tushirib qoldiriladi. Harakati tanvin bo'lsa ham, oddiy fatha kasra zamma bo'lsa ham, harakat vaqf sababli tushib qoladi. Va mana shu harakatga qo'shimcha ravishda ta'ning nuqtalari ham tushirib o'qiladi. Natijada nima bo'ladi? Natijada ha sokin ha harfi paydo bo'ladi. Ya'ni sokin ha undoshi, ha tovushi yuzaga keladi. Mana jadvalda ko'rishingiz mumkin. So'z aslida jannatun tarzda yoziladi. Va o'qilishda ham shunday o'qiladi agar vasl qilinsa, lekin mana shu so'zda vaqf qilinadigan bo'lsa, unda oxirgi harakat tanvin tushiriladi va ta'ning ikki nuqtasi ham tushirib o'qiladi. Natijada xuddi sokin ha da vaqf qilgandek vaqf qilinadi. Janna janna deb vaqf qilinadi. Yana bir misol at-tawratu so'zi. At-tawratu so'zida mana vaslda at-tawratu deb to'liq o'qiladi. Hamma yozuvdagi barcha belgilar to'liq o'qiladi, lekin mana shu so'zda vaqf qilinadigan bo'lsa, unda harakat va ta'ning nuqtalari tushirib qoldiriladi. Natijada at-tawra deb vaqf qilinadi. Bu to'garakda aynan ha harfidan yasalishining asosiy sababi ham shu. Ya'ni vaqfda u ha tarzida o'qilgani uchun bu ta'ni yozuvda ha harfiga nuqta qo'yish bilan ifodalash yo'li qo'yilgan. Vaqfda xuddi nuqtalari yo'qdek xolis ha harfi sifatida o'qib to'xtaladi. Bu ikki tur so'zlar, ya'ni fatha tanvini bilan an tanvini bilan tugallangan so'zlar va to'garak ta bilan tugallangan so'zlar mana shu tarzda o'ziga xos o'zgarish topadi. Bundan boshqa barcha so'zlar, mana shu ikki istisnodan boshqa barcha so'zlar vaqfda sukun bilan vaqf qilinadi, ya'ni oxirgi harf sukunli harf sifatida o'qiladi. Fatha bo'lsin, kasra bo'lsin, zamma bo'lsin. Xo'p, kasra tanvin in bo'lsin, zamma tanvin un bo'lsin, yoyinki o'zi sokin harf bo'lsin, yoyinki mad harfi bo'lsin, barchasi sukun bilan vaqf qilinadi. Mana o'sha uchinchi tur, ya'ni sokin harf bilan sukun bilan vaqf qilinadigan so'zlarni uch xil holatini, uch xil ko'rinishini mulohaza qilishimiz mumkin. Birinchisi tanvin va harakatlar bilan tugallangan so'zlar. Masalan, mana jadvalda ko'rishingiz mumkin jannatin so'zi. Agar biz bu so'zda vasl qiladigan bo'lsak, jannatin to'liq ana shunday o'qiladi. Vaqf qiladigan bo'lsak, u holda kasra tanvini sokinga, sukunga almashtiriladi go'yo va sokin ta bilan vaqf qilinadi. Jannat. Yana bir misol sama'u so'zi. Bu so'zni vasl qiladigan bo'lsak, mana shu
Sema'u tarzida to'liq o'qiymiz. Lekin bu so'zda vaqf qiladigan bo'lsak, zammani tushirib o'rniga sokin sukun keltiriladi va sokin hamza bilan to'xtaladi. Sema mana shu tarzda vaqf qilinadi. Sukun bilan to'xtaladigan, ya'ni sokin harf bilan vaqf qilinadigan so'zlarning ikkinchi turi bular o'zi sokin bo'lgan, sukun alomati yuklangan harflar hisoblanadi. Mana jadvalda uni ham misolini ko'rishingiz mumkin. Bu so'zlar vaslda ham, vaqfda ham bir xil o'qiladi. Amhilhum vaslda. Vaqfda ham amhilhum bir xil o'qiladi. Yoki yana bir misol. Mahiya. Bunda vaqf qilinsa, bunda ham xuddi mana shu tarzda. Mahiya sokin ha bilan vaqf qilinadi. Uchinchisi, sokin harf bilan vaqf qilinadigan so'zlarning uchinchisi bular mad harflari bilan yakunlangan so'zlar hisoblanadi. Mad harflari ham sokin harf hukmiga kirgani uchun bularni ham mana shu qavilda o'rganiladi, mana shunday tushuntiriladi. Mana jadvalda ko'rishingiz mumkin. Ilayha kalimasi vaslda, ilayha vaqfda ham xuddi shunday. Ilayha yana bir misol. Dallu vaslda. Vaqf qilsak ham xuddi shu bo'yi. Dallu. Demak, mad harflari bilan yakunlangan so'zlar ham vaslda, vaslda yu vaqfda bir xil o'qiladi. Qur'oni Karim mo'jiz kalom. Allohning mo'jiz kalomi. Qur'oni Karimda arab tilida bo'lmagan o'ziga xos qoidalar va o'ziga xos jihatlar bor. Hech bir kitob insoniyat tarixida Qur'onchalik e'tibor topmagan, Qur'onchalik o'rganilmagan, Qur'onchalik hurmat topmagan. Qur'oni Karimga bo'lgan e'tibor shunday yuksakki, ulamolarimiz, qiroat imomlarimiz, sahobalar ikromlardan tortib, Rasul akram alayhissalotu vasallamning ta'limotlari asosida bugungi kungacha Qur'on oyatlarida qayerda to'xtash o'rinli, qayerda to'xtarsa ma'no kuchliroq, tushunarliroq bo'ladi. Qayerda to'xtamasa, ma'no tugalroq, tushunarliroq yoki boyroq bo'ladi. Mana shu hammasi o'rganilib, o'shanga ko'ra mushaflarda to'xtash uchun maxsus belgilar ixtiro qilingan va hozirgacha ular qo'llanadi. Bularni vaqf alomatlari deyiladi. Siz bilan biz agar Qur'on ma'nolarini tushuna olmasak, tushunganimiz taqdirda ham ulamolardek tadqiq qila olmaganimiz uchun vaqf qilish uchun ana o'sha alomatlarga e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni o'sha vaqf alomatlari qo'yilgan, to'xtash uchun ijozat degan ma'noni anglatuvchi vaqf alomatlari qo'yilganda ana o'sha kalimalardagina vaqf qilishimiz kerak. Boshqa o'rinlarda vaqf qilinadigan bo'lsa, unda ham vaqf qoidalariga ko'ra vaqf qilinadi, lekin davom etmasdan 2-3 kalima oldindan o'qib, so'ng so'zlarni yana vasl qilib ulab o'qiladi. Bu ham Qur'onga xos qoidalardan hisoblanadi. Mana hozir e'tiboringizga vaqf alomatlarini havola qilamiz. Birinchi belgi bu gulli shakl. Bu oyat alomati hisoblanadi. Hamma mushaflarda har xil keladi. Umuman olganda shu oyatni tugashiga qo'yilgan belgi deb qabul qilamiz bu suratdagi belgini. Demak, Qur'oni Karimda vaqf qilishimiz uchun qo'yilgan belgilarning birinchisi deb oyat alomatlarini qabul qilamiz. Ikkinchisi mim harfining kichraytirilgan surati. Bu belgi to'xtash lozim degan ma'noni anglatadi. Bu belgi qo'yilgan o'rinda vaqf qilish lozim, aks holda ma'noga xalal yetadi. Qili birikmasi, bu birikma bu yerda vaqf qilgan avlo afzal degan ma'noni bildiradi. Qo'shib ketsa ham ma'noga putur yetmaydi, lekin to'xtagan afzal hisoblanadi. Undan keyingi belgi jim belgisi. Jim belgisi bu to'xtasa ham to'xtamasa ham barobar degan, joiz degan gapni ifoda etadi. Undan keyingi vaqf belgisi sili deb aytamiz biz. Ba'zilar sila, oldingisini qila deydi. Farqi yo'q. Ha, bu ham birikma. Bu degani bu yerda vasl avlo, ya'ni ulab ketgan avlo
afzal degan ma'noni anglatadi. Shu bois bu belgi qo'yilgan o'rinda vaqf qilsak bo'ladi, lekin agar nafasimiz yetsa keyingi kalimalarni, keyingi jumlalarni qo'shib yuborsak yana ham yaxshi hisoblanadi. Hozir biz bu belgilar haqida qisqacha to'xtalib o'tdik. Bu belgilarning ma'nosi, mazmuni xususida yana boshqa ba'zi bir bu boradagi ma'lumotlar haqida Alloh nasib qilsa keyingi darslarda, ya'ni keyingi bosqich qo'llanmaning keyingi bosqichlarida batafsil to'xtalamiz. Hozircha vaqf ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 70-mashq. Bu mashqda har bir so'z oxiridagi harakat tanvin uchun alohidadan jadval berilgan. Mana shu jadval degilar o'sha berilgan bir xil vaqf holatiga tegishli hisoblanadi va mana shu inshaalloh bizning o'zlashtirishimiz uchun va qoidani yaxshi egallashimiz uchun inshaalloh qulay bo'ladi. Tushunishimizga ham mana shu qulay deb o'ylaymiz. Birinchi an tanvini ustida vaqf qilishni o'rganamiz. Ya'ni bu tanvinni alifga almashtirib vaqf qilishni o'zlashtiramiz. Tuva juz'a hasana wa nida'a wahida shahra musamma afwaja. Endi to'garak ta bilan yakunlangan so'zlarda vaqf qilishni o'zlashtiramiz. Thalatha wa aqimis salah fi at-tawrah yawmul qiyamah sharrul bariyah. Endi keyingi mashg'ulotimiz fatha bilan yakunlangan so'zlarda vaqf qilish ustida boradi. Yasma'un wa tab alayhim shufa'a illa hu mimma khuliqa navbatdagi mashg'ulotimiz kasra bilan yakunlangan so'zlar ustida vaqf qilish ustida boradi. Valiyadin bilhaq kana fi rahmatin idha da'an laylatul qadr navbatdagi mashqimiz zamma bilan yakunlangan so'zlar ustida wal fath was
Estağfir. Cehennem. أشق مما يشاء يا سامري. Navbatdagi mashqimiz in ya'ni kasra tanvin bilan yakunlangan so'zlar ustida boradi. Min ilm ala shay la fi khusr ala ba'd tadlil. Keyingi mashqimiz un tanvini ustida boradi. Shay wa lahu khitamuhu misk fiha khayr مستقر لك نود. Yuqorida o'tgan mashqlarda kuzatdikki, demak, mazkur ko'rinishda bo'lgan o'sha harakatlar, tanvinlar bilan yakunlangan so'zlar, demak, sokin sukun bilan vaqf qilinadi. Shu sababli, vaqf sababli u so'zlar o'zgarish topadi deb aytiladi. Navbatdagi mashqimiz esa vaqfda ham vaslda ham bir xil o'qiladigan so'zlar ustida, ya'ni bu so'zlar sokin harf bilan yakunlangan so'zlar va ana o'sha tarzda ularda vaqf qilinadi. Bu mashqni ham bir o'qib chiqamiz. Bu ham inshaalloh malakamiz oshishiga sabab bo'ladi. 71-chi mashq. فحدث قلوبهم وتولوا فلا تقهر. Bular sokin sukun alomati bilan yakunlangan so'zlar edi. Endi alif bilan yakunlangan so'zlarni o'qiymiz. Kalla لا يطغى نرى ربنا فسوى. Navbatdagi qator madli ya harf bilan yakunlangan so'zlar ustida boradi. Li hayati li zikri إذ جاءني جنتي. Mashqimizdagi so'nggi oxirgi qator bu madli vav ustida boradi. Ana o'sha madli vav bilan yakunlangan so'zlardan vaqf qilishni o'rganamiz. Li yu'minu الذين آمنوا ضلوا. Endi e'tiboringizga ushbu darsga doir qo'shimcha ma'lumotlarni havola qilamiz. Bu ma'lumotlar ham bizning demak qarashlarimizni sal kengaytiradi va o'rgangan qoidalarimiz yaxshiroq singib borishiga xizmat qiladi. To'garakda cho'ziq
ta harfidan 3 xususiyati bilan ajralib turadi. Cho'ziq ta fa harfi bilan shakldosh bo'lsa, to'garak ta vaqf nuqtai nazaridan ha harfidan olingandir. Bu haqda yuqorida ham aytib o'tdik. Ikkinchisi, to'garak ta faqat so'z oxirida keladi. Cho'ziqda esa so'zning barcha o'rinlarida kelishi mumkin. Uchinchidan, fatha tanvini to'garak ta'ga yuklanganda boshqa harflarda bo'lgani kabi tayanch orttirilmaydi. Chunki tanvin uchun alif yoki ya harfining qo'yilishi vaqf nuqtai nazaridandir. To'garak ta'da vaqf qilinganda esa u ha harfi bilan almashinishini yuqorida ko'rib o'tdik. To'rtinchidan, vaqfda to'garak ta'ning harakatlari bilan birga nuqtalari ham tushirib o'qiladi. Natijada u sokin ha'ga aylanadi. Cho'ziq ta'da esa odatdagidek oddiy sukun bilan vaqf qilinadi. Ta undoshi to'liq aytiladi. Fatha tanvini uchun faqat ikki o'rinda, alifdan so'ng kelgan hamzada va to'garak ta harfida tayanch qo'yilmaydi. Biroq mazkur hamzada to'garak ta'dan farqli o'laroq alif bilan vaqf qilinadi. Endi ushbu darsga doir mashqlar tugadi. Faqat umumiy mashg'ulot ma'nosida umumiy mashqni o'qib chiqamiz. 73-chi mashq. Wa aqimis solah fikum shuraka كيف سطحت وجاءوا أباهم إن جهنم كانت عبدا إذا صلى وحرم الربا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أفإن مت والملائكة صفا وتواصوا بالصبر لا يموت فيها إن هؤلاء يحبون من لساني يا أيها النبي وداود وسليمان من الصالحين أخرج منها ماءها والليل إذا عسعس يا أيها الملأ أفتوني وصاحبته وأخيه وأولات الأحمال أجلهن
وصدق بالحسنى ومن آياته أن خلقكم فإن مع العسر يسرا ووهبنا له إسحاق ويعقوب فسنيسره لليسرى ويوسف وموسى وهارون فيقول ربي أكرمن. Yukarıdaki meşgullerini meşg kılıçta özünüz müstakil ravuşta hem meşg kılsanız bu olaydı. İkrarını katırıp koyup meşg kılsa bu olaydı. Ve ana öşe meşg devamıdır. Bu sözlerini bir nefeste kıynelmesinden okuyurken derecede meleke hasıl bulgunca meşg olaydı. Devam ettiriş lazım bu olaydı. Şimdi derse dair tapşırıkını ekbarınızda havalı kılalımız. 34. tapşırık. Vakfinin tarifini aytib bering. Quyidagi savollarga javob bering. Vaqfning ahamiyati nimada? Vaqfning so'z boshi yoki o'rtasiga daxli bormi? To'garak ta harfida qanday vaqf quriladi? Qaysi tanvinlar vaqfda sukunga almashtiriladi? Harakatli harflarda qanday vaqf qilinadi? Qaysi tanvinda o'ziga xos vaqf qilinadi? Tanvinga tayanch ortirish nima sababdan joriy qilingan deb o'ylaysiz? Alifdan so'ng kelgan hamzada fatha tanvini uchun tayanch qo'yilmaydi. Aytingchi, unda qanday vaqf qilinadi? Mad harflarida vaqf qanday bo'ladi? Qanday so'zlar vaqfda o'zgarish topmaydi? Vaqf alomatlari deganda nimalarni tushundingiz? Vaqf alomatlari nechta? Vaqf alomati bo'lmagan o'rinlarda qanday vaqf qilinadi va davom ettiriladi? Qaysi harflarda fatha tanvini uchun tayanch qo'yilmaydi? To'garakda cho'ziq ta'dan qaysi jihatlari bilan farq qiladi? Fatha tanvini qaysi harfda kelganida vaqf sababli tushib qoladi? Qo'llanmada o'tgan qoida va mashqlarni yaxshi o'zlashtirganingizga ishonchingiz komilmi? Qur'oni Karimdan ayrim qisqa suralarni o'rganishga tayyormisiz? Mana shunday qilib, Qur'on tartibli darsligining birinchi bosqichi darslari yakuniga yetdi. Alloh o'zi manfaatli qilgan bo'lsin, ajrini, savobini ko'paytirsin. Kelgusi darsda biz kalimalarni ma'nolari bilan o'rganamiz. Undan so'ng inshaalloh Qur'oni Karimni o'qishga kirishamiz. Alloh o'zi muvaffaq aylasin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.